Qashqadaryo viloyatida sodir bo'lgan ayanchli yo'l transport hodisasi oqibatlari aks etgan lavha bilan dasturimizni davom ettiramiz. Qamash tumanida Nexia avtomashinasining yonib ketgan videosi tarqaldi. Yong'in tasvirlari aks etgan video ijtimoiy tarmoqda tarqalgan edi. Xo'sh, mashinada yuz bergan yong'in qanday kelib chiqdi? Bu ehtiyotsizlik oqibatimi yoki beparvolik? Muxbirimiz Akbarali Xudoyberdiyev mavzuni yaqindan o'rgandi. Siz tasvirda ko'rgan mashinadan yong'in chiqqan holati, ya'ni yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaslikning oqibati. Ma'lum bo'lishicha, orqadan kelayotgan Nexia 1 mashinasi Nexia 2 avtomobilini quvib o'tishi oqibatida ushbu yo'l transport hodisasi sodir etilgan, ya'ni Nexia 2 mashinasi daraxtga borib urilgan. Bu paytda esa albatta mashinadan yong'in chiqqan. Yaxshi hamki, shu paytda avtomashinadan yo'lovchilar tushib qolishga ulgurishgan. Ular orasidagi afsuski bir nafar fuqaro tan jarohati olib, Qamash tuman tez tibbiy yordam bo'limiga yotqizilgan. Hozirda esa bemorning ahvoli yaxshiligi aytilyapti. Voqea joriy yilning 26-sentyabr kuni soat taxminan 7:30lar chamasida Qamash tumani Qo'shkapa mahallasi hududidan o'tuvchi 4P79 qarshi shaxsabiz avtomobil yo'lining 48-kilometrida sodir bo'lgan. Sodir etilgan yo'l transport hodisasi natijasida bir nafar yo'lovchi turli daraja tan jarohati olganligi hamda ushbu yo'l transport hodisasi natijasida Nexia 1 rusumli transport vositasida yong'in chiqqanligi olib borilgan tezkor harakat davomida favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan ushbu yong'in bartaraf etilganligi hozirgi kunda ushbu holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Hodisa sodir bo'lgan avtomobil yo'lidagi manzildagi harakat 70 tezlikda cheklangani, ta'mirtalab joylarning yo'qligi, chiziqlar va yo'l belgilarining o'rnatilganini ko'rish mumkin. Anglash mumkinki, bunday ayanchli hodisa albatta tezlikni me'yordan oshirish va shoshma-shosharlik sabab bo'lgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu asnoda aytishni o'rinli deb bilamizki, yo'llarda avtomobillarning ko'payganini e'tiborga olib, me'yorda harakatlanish, yo'l harakati qoidalariga to'liq rioya qilish mana bunday ko'ngilsiz hodisalarning oldi olinishiga yaqindan yordam beradi. Zero biz oilamiz, yaqinlarimiz uchun hamisha kerakligimizni aslo unutmasligimiz lozim. Bu kun Akbarali Xudoyberdiyev, Oybek Otaniyozov, Qashqadaryo.